Süleyman. Erkin holatda marzo bo'lmaganligi uchun sizlarga to'g'ridan-to'g'ri tushunchalarni berib o'taman. Marzoga kiritilgan masalalaring mana kurs haqida, ya'ni shu dasturlash bir haqida qisqacha ma'lumot. Bu yerda fan dasturi, silabus, glossary va adabiyotlar ro'yxati. O'zlaringizga qo'shimcha ravishda adabiyotlar ro'yxati bilan tanishib olishlaringiz mumkin va mana bu yerda mana qo'shimcha foydalanish uchun adabiyotlar turibdi. Shu adabiyotlarga kiritilgan bo'lsalaring, adabiyotlar PDF fayl deb yuklab qo'yganman. Buni telefoningiz zamoncha uradi yoki kompyuterda ishlab ko'rayotgan bo'lsangiz, kompyuterda o'zi ham ochilib ishlaydi. Buni qo'shimcha ravishda ma'lumot sifatida o'zingizga olib turib ishlashingiz mumkin. PDF fayldagi adabiyotlardan tashqari mana bu yerda mana C++ dastur.uz.exe turibdi. Bu faqat kompyuterda ishlaydi. Qo'shimcha ravishda kompyuterga olib o'tib, ma'ruzalarni, amaliy darslar o'qib, topshiriqlar berilgan topshiriqlarni ham ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana bu yerda mana dasturlash fanning Telegramdagi guruhi turibdi. Agar qo'shilmagan talabalar bo'lsa, bu guruhga qo'shilib olinglar. Chunki bu guruhda talabalar yozolmaydi. To'g'ridan to'g'ri meni o'zimga yozishlaring mumkin. Ya'ni Qayum Qahrolman Telegramdagi kanalda o'zim to'g'rimdagi ma'lumotlarda yuklab qo'yganman. Mana bu yerda rasm holatda buni ko'rgan bo'lsalaring kerak. Qayum Qahrol Mo'minjon uchman. Quyidagi telefon nomerga, ya'ni guruhda savol bersam, kimdir ustimdan kuladi, ishlay mumkin, nimadir qiladi yoki nima ishlay mumkin. O'zimga shaxsan murojaat qilishlaring mumkin mana shu nomer orqali Telegram. 91lik. Hozir unaqaga qanday qo'shilsak bo'ladi? Nima deysiz? O guruhga qanday qo'shiladi hozir? Shunga tushuntirib bering. Mana bu modulga kirganingizda mana fanning dasturlash fanning Telegramdagi guruhi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosasiz. Telefondami, nimadami farqi yo'q. Bosganingizda o'sha открыть приложение bo'ltirib avtomatik o'zi Telegramdagi shu guruhni ochib beradi sizga. Azob bo'lmagan bo'lsangiz sizga azob qo'yadi. Bu yerda talabalar yoza olmaydi, faqatgina o'qituvchilar yozish huquqiga ega xolos. Mana o'qituvchilar yozish huquqiga ega xolos. Shuning uchun sizlar dasturlash fanidan qanaqangi muammo bo'layotgan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri men o'zimga yozaverasizlar. Bir sutkaning ichida javob beraman, chunki sizlardan keladigan savollar ko'p bo'lishi mumkin yoki boshqa joylarga ham javob berish mumkin yoki ko'chada boshqa joyda yurgan bo'lsam, sizga keyingi holatda javob beraman. Agarda bir sutkaning ichida sizga javob berilmasa, xuddi o'sha savolni qaytarib jo'natib qo'ysangiz, menga xabar sifatida ko'rinib qoladi. Shuning uchun mana shu nomer telefonlarga saqlanib qo'yib, Telegramdan nima deydi? Yozishdan oldin guruhlaringning nomeri, masalan, 620 yo 631-20 guruh turib, falonchi-falonchiman deb turib, keyin savolingizni yozsangiz, javoblaringizni olishlaringiz mumkin bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Mana bu orqali doimo darsimiz shu silka orqali bo'ladi. Dars jadvallaringizni ko'rib olgan bo'lsalaring, bugun chorshanba kuni o'sha 10 dan 12:00 gacha shu silka orqali darslarimiz olib boramiz. Dars video holatda saqlanib qoladi. Video dars holatda avtomatik zaps bo'ladi. Buni qo'shimcha ravishda meni o'sha o'zlaringda Telegramdagi guruhlarga qo'shib qo'ysalaring, ya'ni 3120 degan guruh ochgansizlar-da o'zlaringga. O'sha guruhga ham meni mana shu nomerimni qo'shib qo'ysalaring, to'g'ridan-to'g'ri dars videosini o'sha joyga ham saqlab boraman. Chunki darsda qatnasha olmagan talabalar to'g'ridan-to'g'ri o'sha videoni ko'rib turib, ma'lumotni o'zingizga qo'shimcha ravishda olib ketishi mumkin. Ma'ruza mashg'ulotlarini o'tib bo'lingandan keyin modulni o'ziga, modul platformasini o'ziga to'g'ridan-to'g'ri mana bunday holatda video holatda sizga ko'rinib qoladi. Birinchi ma'ruza turibdi. Buni slaydini o'tmasdan oldin ham o'qib olishlaringiz mumkin.
va bundan tashqari mana bu yerga video ko'rinishda saqlab qo'yamiz. Buni ham to'g'ridan-to'g'ri ochib, o'qib, ya'ni videoni ko'rib, o'zlaring kompyuterlaringda topshiriqlarni bajarib, to'liq holatda biz bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bu yerda 15 martda sizlar bilan ma'ruza darsini olib boramiz. 15 marta va 30 para, ya'ni 30 marta laboratoriya mashg'ulotlarini olib boramiz. Laboratoriya mashg'ulotlarida har bittasi PDF faylda laboratoriya ma'lumotlari mavjud. Siz oldindan ham tayyorgarlik ko'rib yurishingiz mumkin va topshiriqlarni olib yurishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari men YouTube'ga silki orqali har bitta laboratoriyani o'zini o'ziga mos videolarni qo'yib qo'yganman. Shu videolarni ham ochib, o'tib o'rganib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda dasturlashga kirish degan o'sha fanga YouTube'ga silki qo'yib qo'yganman. Ustiga bossangiz, to'g'ridan-to'g'ri YouTube'da bu silkani ochadi. Qo'shimcha ravishda bu darslarni ham ko'rib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha o'zimizga mos ravishda buni 31 ta video dars turibdi. Buni ko'paytirib boraman. Bu joyga o'sha o'zingiz qo'shimcha ravishda podpisatsiya bo'lsangiz, yangi video qo'shilsa sizga ko'rinib turadi. Har bir odam o'zi qo'shimcha ravishda shu kanalga a'zo bo'lsa, bu kanaldan ham o'zingiz ma'lumotlaringizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi birinchi laboratoriya ishi mavzuyimiz dasturlashga kirish mavzusi. Bu mavzu orqali sizlarga ma'lumotlarni olib boraman. Qo'shimcha ravishda siz o'zingiz o'sha ma'lumotni ko'chirib olib u yerdagi ma'lumotlarni ham ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ya'ni chiziqli tarmoqlanuvchi takrorlanuvchi algoritmlarni ko'rinishlarini sizlar bilan ko'rib chiqishimiz kerak. Algoritm tushunchasi menimcha hamma kollejda, maktabda buni qaytarilaverib o'rganib ketgan bo'lsalar kerak. Algoritmdan xabarlaring bormi? Nima degani algoritm? Hurmatli talabalar, meni eshityapsizlarmi? Eshityapsiz. Kimdir javob beradimi algoritm tushunchasiga? Shanba kuni ma'ruza darsi bo'ladi. Nazariy ma'lumotlarni algoritmdan nazariy ma'lumotlarni to'liq holatda sizlarga yetkazib beraman. Bugun to'g'ridan-to'g'ri dasturlashga kirish bo'lgani uchun biz shu C++ darsida qaysi dasturiy muhitdan foydalanishimiz mumkinligi va uni qayerdan olishingiz mumkinligi ma'lumot berasiz. Va u dasturni qanday qilib o'rnatish, undan qanday qilib foydalanish to'g'risida ma'lumot beray. Nazariy ma'lumotni videosini o'sha qo'shimcha ravishda maktabdagi mana birinchi ma'ruzani olib, o'zlaring qo'shimcha ravishda o'qib turasizlar, buni shanba kuni ham o'tib beraman. Hozirgi holatda biz qanday qilib dastur tuzamiz va qanday qilib dastur yaratamiz degan nimani sizlarga o'rgatib beray. Mana bu yerga e'tibor beretirgan bo'lsalaring, mana dasturlash o'sha guruhxona ichida yuqoriroqda mana code blocks 802 egzey turibdi. Ko'rinyaptimi bu hammaga? Ha? Dasturlash 1 2020 2021 ga a'zo bo'lsalaring, mana code blocks. Bu programma faqat kompyuter uchun mo'ljallangan. Telefonlaringda ham ishlaydigan versiyasi bor. Uni qanday qilib topasizlar? Play Marketga kirasizlar. Play Marketga kirganlaringdan keyin C++ deb yozsangiz, C++ deb yozayotgan bo'lsangiz, o'sha joydan Play Marketdan C++ ni programmalarni chiqaradi, o'shalarni ko'chirib olib turib, o'sha bilan ishlash imkoniyatiga egasiz. Men faqatgina kompyuter versiyada tushuntiraman. Birinchidan oson ishlashimiz, ikkinchidan undan foydalanish qulay, keyin doimo kompyuterda o'tganligim uchun bu darslarda kompyuter varianti to'liq holatda ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi.
Ko'chirib olasiz bu programmani. O'zingizga ko'chirib olganingizdan keyin o'rnatish tartibi murakkab, ya'ni ishlatish murakkab bo'lmagan dastur. Hammamiz yo'q deganda kompyuterda bir martadan internetda o'tirganmiz. Yo'q deganda kompyuterda o'yin o'ynagan bo'lsa kerak. Yoki yo'q deganda nimani o'rganganmiz? Nima deydi? Informatika darsida Word'ga kirib, bitta bo'lsa ham harfni yozgan odam borki, bu programmani ishlata oladi. Biz o'sha o'zimizga kerak bo'lgan klaviaturadan foydalanib, kompyuterda sichqonchadan foydalanib, bu programmani ko'chirib olib turib, o'rnatib ishlatishlar mumkin bo'ladi. Men bu programmani oldin o'rnatib qo'yganligim uchun birinchi o'chirib yuboraman o'zimni kompyuterimni. Bu jarayonga nima qilmay turaverasizlar-da. Birinchi kompyuterimdan bu programmani o'chirib yuborib turib, keyin sizlarga o'rnatish jarayonini ko'rsatib beraman. Domla zagruz ekiguncha savol bor edi-da. Eshitaman. Aytoring savol. Biron bir nimasini tanlamaymizmi? Qaysidir bittasini, hali boshida o'quv boshida yo C++ yo Java tanlashimiz kerak edi-yu. Yo'q, bizdan umumiy holatda hozirda bitta muhit kelgan xolos. O'tgan yillari, undan oldingi yillari 3-ta muhitda kelgan edi. Lekin sizga men to'liq holatda C++ da darslarni beraman. Siz xohlagan muhitda Java'da bo'ladimi, bu xohlagan dasturlash tilida topshiriqni bajarib menga jo'natishingiz mumkin, men tekshirib beraman. Darslarimiz C++ da ketadi. Biz faqat toza C++ o'rganamiz ekanda. Lekin aytibman, topshiriqni boshqa dasturlash tilida topshirishingiz mumkin. Men tekshirib olaman xohlagan dasturlash tilingizda. Tushundingizmi? Tushunarlimi? Men C++ da darslarni olib boraman. O'sha YouTube'dagi kanalimni ko'rsatdim-ku, o'sha YouTube'dagi kanalda Java darslari ham bor. Java'ni darslarini o'sha yerdan video orqali ko'rib, mustaqil ravishda menga savol yo'llab, mana bu yerga tushunmayapman, masalan, Java nima ekanligini tushunmayapman desangiz, alohida ishlaymiz. Topshiriqlarni alohida nima qilib olib ketib, ishlab ketaverasiz. Xo'p, Domla. Bo'ldi, ana boshlaymizmi, Domla hozir? Uzilib qoldi ovozingiz. Ochib bo'ldi-yu, dasturlashni boshlaymizmi hozir? Ha, dasturlashni boshlaymiz mana. Ko'chirib bo'ldi. Bugungi darsda faqatgina sizlarga shu o'rnatish tuzilishini ko'rsataman, qanday qilib foydalanish, qanday qilib ishlatish. Keyin darslar jarayonida sekin-sekin ishlab ketaverasiz. Kod bloki 800. Mana ishga tushirsangiz, zapstit admin beradi. Kompyuter o'rnaydi. Zapstit tugmasini bosasiz, mana bu arxivdan o'zi yechib avtomatik tarzda kompyuteringizga kod blokni o'rnatib beradi. Next tugmasini bosamiz. Mana bu yerda o'zini shartlarini beradi. Shu shartlarga mosligini tasdiqlaysiz va next tugmasini bosasiz. Hech qayerda o'zgartirmaysiz. Ya'ni o'qimasdan oson usuli 4 marta enter tugmasini bossangiz, kompyuteringizga o'rnaydi bu dastur. Eng oson usuli o'sha ochdingiz, 4 marta enter tugmasini bossangiz, kompyuteringizga o'rnaydi. Bu yerda avtomatik ravishda ishga tushsinmi degan savol beryapti. A tugmasini bosib o'rayotgan bo'lsangiz, avtomatik ravishda kod blok o'zi ishga tushadi.
Bir o'sha har safar okey tasdiqlab qo'yganingizdan keyin mana kod bloki muhitini ko'rinishi mana shu holatda kompyuterda ishlaydi. Keyingi safar qanday qilib kirishingiz ko'pchilikda ishchi oynasida bu dastur paydo bo'lmaydi. Ishchi oynasi. Push tugmasini bir marta bosib turib, shu joyga kod de deb yozsangiz mana, mana bunday. Kod deb yozsangiz mana. Kod blocks mana. Turibdi. Rangi qizil, yashil, sariq, ko'k holatdagi ko'rinishga ega bo'lgan bo'ladi. Mana buni ko'rinishi. Qizil, yashil, ko'k. Xuddi mana shu holatda sizga ishga tushadi. Endi bu ishga tushgandan keyin bu muhitni biz o'zimizga mos holatda nima qilib olishimiz kerak? Sozlab olishimiz kerak. Sozlab olishimiz uchun eng asosiy oynalardan bitta bu joyda turibdi, management oynasi, ya'ni boshqaruv oynasi hisoblanadi. Bu oynani siz mana bu yerdan X tugmani bosib chiqib ketib turganingiz qolgansizlar, xuddi o'shunday management oynasidan ham ko'pchilik X tugmasini bosib chiqarib yuboradi. Oynasi kattaroq bo'lishi uchun. Keyin buni qayerdan topamiz deysiz. Shift tugmasi bilan kompyuterdagi F2 tugmasini bosaytirgan bo'lsangiz, shu oyna bor bo'ladi va yana bir marta bossangiz yo'q bo'ladi. Shift tugmasini bosib turgan holatda F2 tugmasini bossangiz bor bo'ladi, yo'q bo'ladi. Bu asosiy boshqaruv oynasi, ya'ni sizni barcha proyektlaringiz, barcha dasturlaringiz shu joyda saqlangan holatda turadi. Yoki bo'lmasa view, ya'ni mana bu birinchi qator turibdi, menyular qatori turibdi. Shu joydan view menyusiga kiritirgan bo'lsangiz, bu joyda turibdi mana manager oynadi. Agarda klaviaturangizdan buni boshqara olmay turgan bo'lsangiz, view menyusidan manager bossangiz yo'q bo'ladi, yana bir marta bossangiz paydo bo'ladi. Bu asosiy boshqaruv oynasi. Biz har bitta tuzaytirgan dasturlarimizni proyekt deb ataymiz. Oddiy misol ishlaydigan dasturimizni ham, katta-katta hisobda yaratilayotgan dasturlarimizni ham proyekt deb ataymiz. Bu proyektni yaratishni ikki xil usuli bor. Ya'ni har safar dastur tuzishni boshlashimizdan oldin birinchi biz proyektni yaratib qo'yishimiz kerak bo'ladi. O'sha proyektni yaratishimiz uchun kirgan holatimizda mana bu yerda turibdi, mana create a new project. Shu nimani bosh orqali new from template oynasini, ya'ni proyekt yaratish oynasini hosil qilib olishimiz mumkin. Endi keyingi holatda, ikkinchi holatga kirishimiz uchun biz fayl menyusiga kiramiz. New, yangi bo'limidan proyektni tanlaymiz. Eslab qolinglar. Ko'pchilik masalan Wordga kirib, Ctrl N tugmasini bosib turib, yangi oynani yaratib ketavergan, ha? Biz har safar C++ dastur tuzishligimiz uchun yangi proyekt yaratishimiz kerak bo'ladi. Shu narsani eslab qolinglar. Bunda ham Ctrl N ni bosib turib ishlasangiz, keyin natija chiqmayapti-yu degan savollar chiqadi. Shuning uchun file, new, yangi, proyekt mana shu holatni tanlashingiz kerak bo'ladi. Hammada ko'rinyapti, kichkina bo'lsa ham shu bo'ladi. File, new, proyekt. Mana buni bosganimizda mana xuddi o'sha oynamiz chiqdi. Bu joydan biz C++ da dastur tuzishligimiz uchun console application ni tanlashimiz kerak. Mana bunisi. Ya'ni hozirgi birinchi semestr davomida biz console da dastur tuzishtirganamiz. Buning uchun biz o'sha file proyektga kirganimizdan keyin console application ni tanlaymiz. Ustiga sichqoncha chat tugmasini 2 marta bossangiz ham bo'laveradi. Yoki bo'lmasa bir marta tanlab turib, mana bu yerdan go tugmasini bossangiz ham bo'ladi. Console application oynasi ochildi. Endi bunda next bosamiz. Next bossak C yoki C++ tili chiqdi bu yerda. Biz yuksalgan versiyasi C++ ni ishlash turgan bo'lamiz. Shuning uchun C++ ni tanlagan holatda next tugmasini bosamiz.
bosganimizdan keyin mana bu quyidagi oyna ochiladi. Ya'ni konsol application shu oynasi ochiladi. Bu joyda turibdi. Birinchi project title. Ya'ni yaratayotgan proyektimizga nom berishimiz kerak. Ilovasi. Masalan, dars 1 deb nomladim buni. Dars 1. Nomlaganimdan keyin ikkinchi qatori sizlarda bo'sh holatda turadi. Doimo birinchi yaratganlaringda. Keyingi safar bu o'zining nomi bilan chiqadi. Ya'ni mana bunday bo'sh holatda turadi sizlar ikkinchi qator. Mana bu yonidagi 3 ta nuqtani bosib, siz shu proyekt kompyuterni qaysi qismiga saqlanayotganini ko'rsatib qo'yishingiz kerak. Qayeriga? Masalan, bu kompyuter ichiga kirsangiz, C, D, E qandaydir disklaringiz yoki fleshkangiz ko'ringan holatda turadi. Ha? O'shaning ichiga bironta papka ochib turib saqlab qo'yishingiz mumkin. Men buni o'zingizga ko'rinib turishligi uchun rabochiy stolning ichida C++ degan papkaga saqlayman. Ya'ni rabochiy stolda mana C++ ni tanladimda, okay qildim. Va dars 1 bu asldagi ikkitasini avtomatik ravishda kompyuter o'zi nomlaydi. Siz proyektga nom berasiz va bu proyektni kompyuterni qaysi qismiga saqlanayotganini ko'rsatsangiz bo'ldi. Next tugmasini bosamiz. Bosganimizdan keyin bu bo'limda hech nimani o'zgartirmaymiz. O'zgartirmagan holatda finish tugmasini bosaytirgan bo'lsang, e'tibor qaratsang, haligi boshqaruv management oynamizda dars 1 deb turib, o'sha code blocks belgisida bo'lim ochildi va source degan papka ochildi. Bu papkani mana bu yerini plus holatda emas, minus holatda turish kerak. Ustiga 2 marta bossangiz ham bo'laveradi. Ustiga 2 marta bossangiz, pastki qismida mana main spp chiqadi. Main spp nima? Main bu mening deganim, ya'ni dars bir mening, spp bu C++ ning kengaytmasi. Ya'ni inglizchasida bu C++ nomini o'sha qisqartirilgan nomi hisoblanadi. Shuning uchun main.spp bo'lib turib, biz tuzgan dasturlar saqlanib qoladi. Mana bu kodlarni keyinchalik nima ekanligini tushuntirib beraman. Ustiga 2 marta bossangiz, siz tuzayotgan kodlar tayyor holatda chiqadi. Endi telefonda bu dasturni tuzmoqchi bo'lsalaring, yangi yaratganlaringdan keyin sizlarda mana bunday holatda bo'sh oyna yaratiladi. Bo'sh holat yaratiladi. Sizlar telefonlaringizda har bitta kodni bittalab yozib chiqishlaring kerak bo'ladi. Kompyuterda bo'lsa bu osonroq, uni qo'shimcha ravishda ishlatib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana biz dars birimizni yaratdik. Uni ishchi stolga C++ degan papkaga saqlagan edik. Mana ishchi stolimdagi o'sha C++ degan papka. Buni ichiga kirsam, mana o'sha men yaratgan proyekt dars 1. Har bitta yaratgan proyektingizni alohida-alohida papka qilib tashlaydi. Shuning uchun har safar birinchi darsdan oq siz o'zingizga bitta nima papka ochib qo'ysangiz dasturlaringiz uchun ular hammasi bitta-bitta holatda turaveradi. Dars 1 ni ichiga kiritgan bo'lsam, hozircha menda dars 1 CBP, ya'ni kompyuterimizda ochilayotgan holati va -spp holati turibdi. -spp siz tuzgan har qanday dastur -spp ning ichida bo'ladi. Har qanday dasturingizning kodi shuning ichida bo'ladi. Endi kod blokingga qaytaman. Mana o'sha biz yaratgan kodlarimiz turibdi. Bu dasturni qanday qilib tekshiramiz? Bu dasturni tekshirishligimiz uchun proyektlar qatorida build degan menyu turibdi. Bu yerdan build and run tanlashimiz mumkin. Yoki bo'lmasa osongina kompyuterimizdan F9 tugmasini bosishligimiz mumkin bo'ladi. F9 tugmasini bosaytirgan bo'lsak, mana bu bizning konsol oynamiz hisoblanadi. Yangi oynada yangi nom bilan bizda o'sha natijamiz dasturda chiqib beradi. Bu kodlarga keyinchalik to'xtalamiz. Har bittasini bitta-bitta nima ekanligini to'xtalamiz. Endi bu juda ishlaganligimiz uchun biz
Klaviyaturadan kontrol tugmasini bosib, chiqonchani dumalog'ini aylantiradigan bo'lsam, bu kodlari mana ko'rinyapsizmi? Katta bo'ladi, kichik bo'ladi. Yoki bo'lmasa, kontrol minusni bossangiz, kontrolni bosib, klaviyaturadan minus tugmasini bossangiz, kichiklashadi. Mana kontrol plusni bossangiz, kattalashadi. Ya'ni har kim harfni har xil holatda ko'rganligi uchun siz o'zingizga mos ravishda buni kattalashtirib, kichiklashtirib olishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizga qulay holatga olib kelib turib, muhitni keyin u bilan ishlasangiz bo'ladi. Ko'pchilik kichkina mayda holatda, sizlarda mana bunday holatda turibdi. Hammamiz telefondan kirayotgan bo'lsak, ko'pchilikda ko'rinmayapti. Shu holatda sraz mikrofoningizni yoqib, domla kodingizni kattaytirib oling, ko'rinmayapti desangiz, bu mana sizga ko'rinayotgan holatda olib kelib ishlashingiz mumkin. Endi biz ishlab turganimizda yana bitta qo'shimcha oyna bor, bu xatolik oynasi. Ya'ni dasturimizni tuzatganimizda qayerdadir xatolar chiqishi mumkin bo'lgan oyna bu. Bu oyna F2 tugmasini o'zini bossangiz chiqadi. F2 ni o'zida. Eslab qolayotgan bo'lsalaring, Shift F2 ni bossam boshqaruv oynam yo'q bo'lardi, bor bo'lardi. F2 tugmasida dasturimiz tuzilayotganda xatolar mavjud bo'layotgan bo'lsa, shu xatolar ko'rinib paydo bo'lib turadi. Buni ham view menyusining ichidan olishingiz mumkin. Mana logus xatolik oynasi bossangiz yo'q bo'ladi. Yana bir marta bossangiz bor bo'ladi. Men bu yerda bironta belgini o'chirib tashlayman. Ya'ni shu yozilgan kodlarning ichidan biror bir belgilarni o'chirib tashladim. Ya'ni siz telefoningizda shu belgini agar noto'g'ri yozib qo'yotgan bo'lsangiz, qanday amalga oshiriladi? F9 tugmasini bossangiz, avtomatik o'sha qatorning boshida qizil bilan shu qatorda xatolik borligi to'g'risida ma'lumot beradi. Xatolik to'qib turgan bo'lsak, mana 3-qator, 3-qator, 3-qatorda xato. Qanday xatolar ehtimolliklari borligi to'g'risida sizga dasturda ma'lumot beradi. Mana 3-qatorda nice passe has not been declared. Ya'ni bu C++ ning bazasida yo'q bo'lgan so'zni yozib qo'yding degan ma'no bilan teng. Bu qatorda to'g'rilayman, o'chirib tashlagan harfni yozadigan bo'lsam, mana using namespace STD. Yana bir marta F9 tugmasini bossangiz, xatoingizni to'g'rilab bo'lganingizdan keyin bosaytirgan bo'lsak, endi mana bizga yozyapti 7-qatorda xato. Bu yerda biz mana bu yerdagi bitta nimani harfni o'chirib tashlagandim. Va yana mana F9 tugmasini bosaytirgan bo'lsam, mana siz qachonki dasturingizda har bitta ketma-ketligini to'g'rilab bo'lganingizdan keyin uni to'liq holatda sizga ishga tushirib beradi. Ishga tushirib beradi. Siz undan kamchilik yo'q deb chiqaryaptimi endi? Ha, kompyuter javobini chiqaryapti. Yana mana bu yerda o'sha qo'shni ot ichidagi hello world so'zini chiqar. Ya'ni salom dunyo so'zini chiqar deganmiz. Shu joyda salom dunyo so'zini chiqaryapti. Ekranga chiqarib beram domla, siyovga chiqarib beradi. Ya'ni siyovut ikkita kichik belgisi qo'shtirnoqning ichidagi har qanday yozuv ekranga chiqadi. Men buni o'zgartiraman mana. Ahror Qayumov deb yozaman. Ahror Qayumov. F9 tugmasini bosaytirgan bo'lsam, endi mana ekranda Ahror Qayumov degan so'z chiqadi. Tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'ldi. Hozir darsimiz boshlanganiga boshda 40 minut o'tib qoldi, uzilib qolishi mumkin. Avtomatik ravishda uzilib qoladi Zoom. Uzilib qolgandan keyin sizlar o'sha keyingi 40 minut davomida kod blokni ko'chiringlar o'zlaringa, o'sha mana dasturlash bir guruhiga a'zo bo'lib turib, kodni o'chirib, imkoniyati bor odamlar buni kompyuterlarga o'rnatinglar. Kompyuterida yo'q odam telefoniga nimaga Play Marketga kirib C++ deb turib qidirib olib o'rnatib, mana shu dastur kodini yozinglar. Mana shu dastur kodini yozinglar. Da, faqat mana bu yerga o'zlaringiz ism familiyalaringizni yozib ko'ringlar. O'zlaringiz ism familiyalaringizni yozib ko'ringlar da ishlatib tekshirib ko'ringlar.
40 minut davomida Telegram'da online turaman. O'sha o'zingizda chiqyaptimi dastur, chiqmayaptimi? Shularni ishlatib, tekshirib foydalanib ko'ringlar. Kimda chiqmasa yoki kimda qanday muammo bo'layotgan bo'lsa, Telegram'da yozsalar, sizlarga men ответ beraman. Tushunarlimi? Hozir faqat men shu 31-20 guruhi bilan ishlaymiz. Keyin 11:30 da soat 11:30 da xuddi shu silki orqali yana darsga qaytib kiramiz, davom etamiz keyin. Bo'laveradimi? Ha, bo'ladi. Ha? Hozircha hammamiz mana qatnashayotgan guruhdagilarga ham aytinglar. Hop. Qolgan qatnashmayotganlarga ham aytinglar, shu Telegram yozsinglar, qatnashmayotganlar. Hozir meni 31-20 guruhiga qo'shsalaring, men sizlarga bu videoni saqlab turib tashlayman, yana bir marta o'sha nima ishlar bo'lganini, qanday jarayonlar sodir bo'lganini ko'rishlaring mumkin. Qanday savollar bor? Savollar. Mana savol bor menda. Eshitaman. Mana Ahror Qayyim degan joyga o'zlaringizning ismlarini yozasizlar, qolgan joylar bir xil bo'ladi mana shu bilan bir xil. Ha, qolgan joy o'zgarmaydi. Mana buni o'rniga nimaiki yozib yozsangiz. Nimaiki yozib yozsangiz, men qaytimlar ishlab ketdi hozir. Boshqa joyga o'tib ketib qoldim-da. Mana ko'rinyapti-da? Aha. Nima yozib yozsangiz, F9 tugmasini bossangiz tekshiradi. Boshqa joyini o'zgartirmaysiz. Agarda boshqa joyni o'zgartirib qo'ysangiz, mana F9 ni bosganingizda mana bunday xatolik chiqadi. Ko'rindimi? Shu qaytadir xato bo'ldi deysiz-da? Ha, ko'rindim. Mana shu holatni telefoningizga screenshot qilib olingmi bo'lmasa, ko'rinib turgan bo'lsa, hammangiz telefondan kirayotgan bo'lsangiz. Yoki kompyuterda print qilsangiz, shu kodni olib yozishingiz mumkin. Ha, videoni ham tashlayman, videoni ham shu joyini pauza qo'yib turib, nima qilishlaringiz mumkin? Yozish imkoniyatiga ega bo'ladi. Savol o'sha yerda chiqadi. Shu jarayongacha yozib, bajarib ko'rib turib, telefoningizga rasmga olib turib, Telegramdan tashlaysiz, birgalikda ishlaysiz. Qanday savollar bor? Men bilan bog'lanish bo'yicha yangi kirganlar, savollar bormi? Yo'q, hozircha. Birinchi o'rinda guruhga a'zo bo'linglar. Ikkinchi bo'lib YouTube'dagi kanal turibdi, o'sha laboratoriya birga tushsalaring modulda. YouTube'da kanal turibdi. O'shanga a'zo bo'lsalaring, unda ham video turibdi. Hozir keyingi navbatda kim admin bo'layotgan bo'lsa, o'zlaringiz Telegram kanallaringizga meni qo'shsalaring, videoni ishga tashlang. Salomlar. Labbay. Bu telefonda bajarsa ham bo'ladi buni? Telefonda bajarsangiz bo'ladi. Play Marketdan dasturini topib olishingiz kerak. Kompyuter yo'q edi bizda hozir. Hozir kompyuter yo'qlar. Play Marketdan o'sha nimasini topib yozaveradi. CPP deb yozsa chiqadi. Telefonda qiyin emasmi davomla bu? Telefonda kompyuterda osonligi mana shuncha kodni hammasini kompyuter chiqarib beradi. Ha, telefonda bularni hammasini bittalab yozib. Telefonda yozib chiqasiz. Telefonda yozib chiqasiz. Yana bitta narsa, kimda yonida klaviatura bo'layotgan bo'lsa, telefonda haligi zaryadnikni USB fleshka ulaytirgan qurilma ko'rgansizlar, ha? O'shanga klaviatura bilan olsalaring, telefonlarga ham kompyuter bo'ladi. Tushunmaymi? Bu ishni ko'rmagansizlar? Bironta USB klaviaturani o'sha cherezning bilan telefoningizga ulasangiz, telefoningiz klaviaturasi ishlaveradi. Avlan modulga vazifa tashlaysizmi? Yo'q. Modulga hozircha vazifa yuklaganim yo'q. Modulga mana bu yerda eng oxirida nazorat turlari degan bo'lim turibdi. Men sizga hozir dasturlar tushgan bo'lgandan keyin, o'rgatib bo'lgandan keyin bu yerga 5ta deadline topshirig'ini beraman. Siz o'zingizni dasturingizni tuzib, Word'ga joylab, berilgan topshiriqni bajarganingizdan keyin o'sha joyga joylaysiz, sizni boqlaydi. Hozircha siz hech qanday modulda topshiriq bas. Faqat modulni ichini o'rganib, o'zingizlarni ko'rib, dasturni tuzganingizda topshiriqni keyin joylaysiz.
O'xshaydi. Xo'p bo'ladi, ham xo'p. Xo'p, davom. Savollar yana. YouTube'da anaqasini tashlab yuboring linkini. YouTube'dan qatta qaysi kanaldan topsa bo'ladi, deysiz? Videolar laboratoriyasiga kelsangiz, modulga kiring. Modulga kiring. Birinchi laboratoriya mana dasturlashga kirish degan silka turibdi. Shuni bitta bossangiz YouTube bo'ladi. Avtomatik o'zi kiradi. Bo'ldi. Hozir domlarni ko'payib qo'ysak, sigasini tashlab qo'yasiz. Ha. Meni ko'payib qo'ysalaring, tashlab qo'yaman videolarni. O'g'il qo'ysak domlar tashlaydi silkasini hammasini. Domlan guruhda qo'shib qo'yish kerakda bironta admin guruhimizda. O'n o'tib ketsin. Hozir bo'ldimi endi shu bilan dars tugadimi? 11:30 da davom etamiz. Darsni onlayn mustaqil ravishda qolgan davom ettiringlar dedim-ku. Yo'q, shunda endi hozir bundan chiqib, shu dastur yaratsak bo'ladimi? Bo'ladi. Telegramdan to'g'ridan-to'g'ri o'zimga murojaat qilib savol yozib olasiz. Domla, men aytib bo'lmayapti. Hozir men gapiravergan bilan siz o'zingiz bajarib ko'rsangiz, savolingiz chiqaveradi, o'sha yerda javob beraveramiz. Domla, uni kompyuterda programmasini bitta ko'rsatib yuboring, qaysi biringiz ko'p ekan albatta. Telegramda Codeblocks 0802 mi? Telegramda dasturlash 1/2020/2021 degan kanal turibdi. Shunda ozgina teparoq qo'shilganlar turibdi. 0802 mi axir? Codeblocks 0802. Bu ko'pchilikda o'zida ham bo'lishi mumkin. Ana 1601-chi. Bo'laveradi, qaysi? Endi buni gigabayti kamligi uchun men shuni tashladim. Siz 16 tugul 20 ni ham ishlatishingiz mumkin. 20 siz hozir o'zingiz qaysidan foydalanyapsiz? 8 dan mashina o'rnatdim. Gigabayt asli. Mana bu chuna. U qaysi birida ishlatishingizda farqi yo'q. Hammasi bir xil ko'rinishga ega. Faqat ichki elementlari ko'paygan, uni oldini biz nima deydi, 5-10 ta darsni o'rganganimizdan keyin, ha, mana buni unaqa qulayligi bor ekan, buni bunaqa qulayligi bor ekan deb o'zingiz tushunib yetib olasiz. Telegram orqali 14 sizlar bilan ko'rishamiz. Xo'p, domlar rahmat. Xo'p, domlar rahmat. Lekin